Xabar berganimizdek, UNESCO'ning Parijdagi bosh qarorgohida Abu Rayhon Beruniy geografik va intellektual sayohatlar ko'rgazmasi ochildi. Buyuk allomaning hayoti va ijodi, kashfiyot va izlanishlari haqida ma'lumot berish maqsad qilingan mazkur ko'rgazmada muxbirimiz lavha jo'natdi. İş kunu bo'lishiga qaramasdan UNESCO qarorgohidagi O'zbekiston ekspozitsiyasi bugun ham san'at ixlosmandlari bilan gavjum bo'ldi. Aytish kerak, ko'rgazma haqidagi xabarlar xorijiy ommaviy axborot vositalarida ham keng ommalashmoqda. Davlatimiz rahbari qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi boshchiligida amalga oshirilgan mazkur loyiha Abu Rayhon Beruniy merosining ilmiy ahamiyatini jahon sahnida samarali targ'ib qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu yerda taqdim etilgan elektron ko'rinishdagi qo'lyozmalar nusxalari deysizmi? Turli xil videoroliklar toplama va hattoki devorlardagi yozuvlar ham bularning barcha-barchasi tashrif buyuruvchilarga Abu Rayhon Beruniyning o'rta asr ilm-fan rivojiga qo'shgan hissasi, uning ilmiy izlanishlari haqida keng tushunchaga ega bo'lishlari uchun har tomonlama zamin yaratadi. Ma'lumki, Beruniyning ilmiy merosi 150 dan ortiq asarni o'z ichiga olgan bo'lib, ular matematika, astronomiya, jo'grafiya, mineralogiya, tarix, etnografiya, filologiya, falsafa fanlariga doir. O'zbek olimining ushbu yo'nalishlarda olib borgan izlanishlarining nafaqat o'rta asr, balki bugungi kundagi ahamiyati ko'rgazma ishtirokchilarining muhokama markazida bo'ldi. Such exhibition is very important not only for Uzbekistan. Bu kabi ko'rgazmalar nafaqat O'zbekiston, balki Fransiya auditoriyasi uchun ham nihoyatda muhim deb o'ylayman. Sababi Abu Rayhon Beruniy merosini o'rganish masalasi global ahamiyatga ega. U matematika, geodeziya, mineralogiya, farmakologiya, geologiya va boshqa ko'plab fanlar rivojiga ulkan hissa qo'shgan shaxs. Beruniy o'rta asr sharoitida haqiqiy ilmiy tabiatshunoslikka asos soldi. Bunday ko'rgazmalar esa o'zbek olimining hayoti va ijodi bilan tanishish uchun qulay imkoniyat. Aytingchi, ko'rgazmaning o'ziga qanday baho berdingiz? Tashrif buyuruvchi sifatida o'zingiz uchun qanday xulosalar oldingiz? Bu yerda jamlangan har bir qo'lyozma nusxasi yuksak e'tibor va e'tirofga munosib. Shaxsan menga Hindiston to'g'risidagi etnografik asar juda yoqadi. Beruniy uni yaratishda o'sha insonlarning hayoti, turmush tarzini o'rgandi. Hind mutafakkirlari bilan muloqotda bo'ldi va Sanskrit adabiyotini chuqur o'rgandi. Xabaringiz bor, yangi O'zbekiston davlat siyosatining muhim yo'nalishlaridan biri madaniy merosni asrash va keng targ'ib qilish masalalari hisoblanadi. Bilamiz, siz Luvrdagi mamlakatimiz ko'rgazmasini tashkillashtirishga hissa qo'shdingiz. Xo'sh, aytingchi, bu boradagi islohotlar ishtirokchisi bo'lish siz uchun qanchalik muhim? Ha, albatta. Men uchun ushbu islohotlar ishtirokchisi bo'lish sharafdir. Fursatdan foydalanib, madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasiga Luvr muzeyida amalga oshirilgan loyihada ishtirok etganim uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'zbekiston tomonidan bu borada amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlarni men faqatgina qo'llab-quvvatlayman. Mamlakatimiz prezidenti qarori va tashabbuslari ijrosini ta'minlash maqsadida bu kabi milliy ko'rgazmalar va xalqaro tadbirlar ko'lami yanada kengayishi ko'zda tutilgan. Jamshid Soatov, Sherzod Olmasov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Fransiyadan maxsus tayyorlandi.